Muhammad Ali keldilar shekilli. O'zim qarayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Santexnik chaqirganmidinglar? Ha, keling. Uyda erkak kishi yo'qmi? O'zingizga qiz bola bo'lib ko'rinyapmanmi? Yo'q, haligi Kiring. Oddiy narsa-yu, o'zing qilsang bo'lmaydi. Men tushunmayman. unda dalil qachon o'tgan? Dadam o'tmaganlar. Uzoq vaqtga xizmat safariga ketgan. Tuzatib berasizmi, amaki? Yo'q, qisqasi. Necha kundan beri bunaqa? 3 kundan beri. Yaxshilab tuzatib bering. Nima bo'ldi? Xizmat haqi qancha bo'ldi? Puling kerak emas. Arzmagan ish ekan. Har qanday xizmat haqqi bor. Menga becharaga qaragandek qaramang. Pulim bor. Shu yetadimi? Sizdan bitta iltimosim bor. Qanaqa? Biz bu yerga yaqinda ko'chib keldik. Dadam o'tganlarini hech kim bilmaydi. Shuni hech kimga aytmang. Nimaga? Erkaklar onamga yomon ko'z bilan qarashmasin.